Kompyuterda Telegramni skript qilib qo'yish va Telegramni qancha xohlasangiz shuncha akkaunt ochib ishlatishni o'rganamiz. Buning uchun biz Telegramga ustiga o'ng tarafga bosib turib, расположение faylga bosib, Telegram papkasiga bizni jo'natadi. Bu yerdan sizda papka qilamiz. Yangi papka ochamiz. Telegramni o'ziga приложениесini o'ziga bosib, kopirovat qilib olamiz va yangi papkamizni ichiga kirib, stavib qilib olamiz. Telegramni o'ziga boshqatdan kiramiz. Bu yangi Telegram, bunga xohlagancha mashrab qilib Telegram ochsangiz bo'ladi. Bundan tashqari bu eski Telegramimiz turaveradi, hech narsa o'zgarmaydi. Bu yangi kiraveradi. Bu ham skript bo'lib turadi. Bu yoqqa chiqarmasangiz, xolasangiz buni ekranga chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Yarlik qilib xolasangiz mana shunday skript qilib ishlatsangiz bo'ladi. Xuddi hozirgidek kirib ishlataverasiz. Bu skript bo'lib turaveradi. Hech kim bilmaydi buni sizdan boshqa.